Mavzudan uzaqlaşmaymız. Davlat xavfsizlik xizmati hamda Bosh prokuratura huzuridagi iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamenti xodimlari tomonidan o'tkazilgan navbatdagi tezkor tadbirda yana bir qo'shtirnoqdagi uddabronning qing'ir faoliyatiga chek qo'yildi. Odam tabini xira qiladigan bu manzil noqonuniy yog' ishlab chiqarish sexi. Inson iste'moliga mo'ljallangan ushbu mahsulot bunday beo'xshov sharoitda almisoqdan qolgan dastgohlarda tayyorlanmaydi. Faoliyatga qo'yilgan talablar bor. Mahsulotni ishlab chiqarish uchun gigiyenik sertifikat olish kerak avvalo. Asli tadbirkor bo'lgan odamga tegishli noqonuniy ushbu sex esa hech qanday hujjatlarsiz bamayli xotir faoliyat olib borayotgan ekan. Qayerdan kelgani hozircha noma'lum. Paxta chigitini o'zi bilgancha qayta ishlab undan inson iste'moliga mo'ljallangan mahsulot olayotgan mas'uliyati cheklangan jamiyat mansabdorlari qo'nim topgan manzil Yozyovon tumanidagi Guliston mahalla fuqarolar yig'ini. Bu yerda sanitariya qoidalari mutlaqo unutilgan. Iste'molchining hayoti, sog'ligi uchun xavfli bo'lgan mahsulot paxta chigitidan hech qanday texnologiyalarsiz qo'lbola dastgohlarda ajratilyapti. Taxminan 2 tonnalik bochka ichida taxminan 600 litr yog'i bilan. Bu yerdagi manzarani o'zi yog'ning sifati haqidagi barcha haqiqatlarni ko'rsatmoqda. Davlat xavfsizlik xizmati hamda Bosh prokuratura huzuridagi departament xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda sexdan 173 million 496 ming so'mlik yarim tayyor va tayyor mahsulotlar hamda ishlab chiqarishda foydalanilgan buyumlar va uskunalar ashyoviy dalil sifatida olingan. Bu hali hammasi emas. Aholi iste'moliga mo'ljallangan mahsulot ishlab chiqarishda mavjud me'yorlarga shunchaki qo'l siltagan gumonlanuvchilar xalqning haqqiga ham ko'z olaytirgan. Ma'lum bo'lishicha jamiyat mansabdor shaxslari quvvati 60.2 kilovat soat bo'lgan elektr qurilmalarini elektr tarmog'iga elektr hisoblagichdan tashqari o'z boshimchalik bilan ulab 2023-yilning 13-aprel sanasidan 2024-yilning 11-yanvar sanasiga qadar jami 388 ming 55 kilovat soat elektr energiyasidan tijorat maqsadlarida noqonuniy foydalanib tuman elektr ta'minoti korxonasining 349 million 205 ming so'mlik mulkini yashirin ravishda talon-toroj qilishgan. Mazkur holat ayni vaqtda O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddalari tartibida o'rganilyapti. Jinoyat haqiqati esa olib borilayotgan tergov hamda surishtiruvlarda oydinlashadi va uning adolati ta'minlanadi.